assalomu alaykum bu galgi videoymizda danak uz kashbek programmasidan qanday qilib to'g'ri ro'yxatdan o'tishni o'rganamiz danak uz programmasini yuklab oldik va shu programmaga kiramiz u yerda ro'yxatdan o'tish bo'limini bosamiz va ismimizni yozamiz masalan uni shop endi pochta manzilini kiritishimiz kerak bo'ladi hozirgi kunda deyarli hammada pochta manzili bor va demak o'zidan ro'yxatdan o'tish uchun eng kerakli bo'lgan narsa bu pochta manzil ya'ni ishlayotgan pochta manzil pochta manzilimizni kiritamiz ro'yxatdan o'tish uchun maxsus kod o'ylab topamiz shu tergan parolimizni qayta takrorlaymiz va keyingi bo'limdagi referalka deb yozilgan bo'limga biror bir do'stingiz sizni taklif qilgan bo'lsa uni referal link orqali ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz yangi ro'yxatdan o'tayotganingizda mana shu yerda o'sha do'stingizning referal kodini yozib qo'yishingiz mumkin bu joy bo'sh qolsa ham hech narsa qilmaydi agar bu joy bo'sh qoladigan bo'lsa siz hech kimning referali bo'lmagan bo'lasiz maslahatimiz biror bir yaqin do'stingiz yoki biror bir tanishingiz ushbu damak uzidan ro'yxatdan o'tgan bo'lsa uni referal link orqali ro'yxatdan o'tishingizni maslahat beramiz yoki uni referalniy kodini mana shu yerga kiritib qo'yishingizni maslahat beramiz chunki siz olayotgan har bir keshbekingizdan do'stingiz ham ulush olib turadi bu yerda siz referal kodini termasangiz siz o'n dollarlik mahsulotdan aytaylik bir dollar keshbek oladigan bo'lsangiz bir dollar keshbek olaverasiz agar referal kod tersangiz o'n dollarlik mahsulotdan baribir bir dollar olasiz lekin sizni kimdir taklif qilgani uchun o'sha taklif qilgan insonga sizni nomingizdan ellik sent ya'ni siz olayotgan keshbekning ellik foizini danak loyihasi u kishiga ki taqdim etadi siz olayotgan keshbek kamaymagan holatda shunday ekan kimnidir referal bo'lsangiz o'sha insonga foyda keltirayotgan bo'lasiz barcha ma'lumotlarni kiritdik endi ro'yxatdan o'tish knopkasini bosamiz mana ko'rishingiz mumkin biz kirish bo'limiga o'tib qoldik endi mana shu yerda eng muhim narsa biz ro'yxatdan o'tayotganimizda kiritayotgan pochta manzilimizga maxsus tasdiqlovchi kod boradi siz o'sha pochta manziliga kirib ushbu tasdiqlovchi kodni bosib qo'yishingiz kerak bo'ladi ya'ni hozir bizni pochtamizga keldi quyidagi silkaga bosib siz o'zingiz profilingizni aktivatsiya qilib oling degan xabar keldi mana shu siлкani bosib aktivatsiya qilib olishimiz kerak ushbu ssilkaga bosamiz ushbu ssilkaga bosganimizda ko'rib turganingizdek yana keyingi oyna ochilmoqda mana bu yerda an yozuv chiqdi подтвердите свой email va mana bu ko'k yozuvdagi подтвердить tugmasini bosamiz ваш email успешно подтвержден скачайте мобильный приложение email pochtangiz muvaffaqiyatli tasdiqlandi ya'ni aktivatsiya bo'ldi endi bemalol programmani yuklab olishingiz mumkin demoqda biz programmani yuklab olganmiz danak programmasiga qayta kiramiz endi esa kirish tugmasini bosib biroz avvalgi ro'yxatdan o'tgan ma'lumotlarimizni kiritamiz mana ko'rishingiz mumkin biz danak cashback programmasidan muvaffaqiyatli ro'yxatdan o'tdik Kolgen malumotlarını kendi videolarda kurbol işiniz mümkün.